Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Sizlarga bugun 458, 459 metraj magazinini ko'rsataman. Baholar bilan birga tanishtirib o'taman. Xiva Elektroset buyum bozori. Azizlar. Assalomu alaykum. Assalom. Magazinda rahmat. Magazinda скидка lar e'lon etdingiz. Endi men obunachilarim ham ozgina qisqacha endi baholari bilan tanishtirib o'tasiz endi. Obunachilarimizga, qizlar, ina potoplarimizni 220 sotganmiz, bular 180 etib beraman. Ina bular Sagrada tovarlarimizni ina 75 bularni sotib turibmiz. Ikisinikilar aytib kelsalar, 65 etib beraman. Ina bular ikki yallamada foydaladi. Ina Dim zo'r. Bolalar ham, ina. Hammasi bombaqlarimizni 45-50 dan sotganmiz, bularni 40 so'm etib beraman. Ina kelaversiz. Lekin yaxshisi, asl kamidon yaxshisi. Yaxshisi kapronli xiylisi. Bu shifonlarimiz ham ina shifonlarimizni hammasini bularni 40 sotganmiz, 30 etib beramiz bularni. 30 ming so'mdan, azizlar. Shunday xushro'y. Dim xushro'y. Ava. Hammasini gatoylari bor. Dim xushro'y свет larda betakror ina. Ina xohlagan свет laringiz ina 100 ming etib beramiz. 100 mingga tushibdi ina, azizlar. 100 mingdan bular 120, 130 sotdik. Ava. Bular 100 ming etib beramiz ina. Bularni 130 undan ham qaytib beramiz, kelaveringlar. Ina bularni. 130 bular, lekin shundan ham qaytib berajaksiz obunachilarimizga. Shunday qaytib beramiz. Kelaveringlar. Ava. Ina choylarimizni 40-45 sotdik bularni. Ava. Xohlasangiz xohlaganini ina 35 etib beramiz. Ellar ham 50 xiyli. 50, 160, 50 ajoyib havo turadigan to'pol. Ina. Bunda yaxshi nelarimiz arkasi kabi üstü atlasa o'xshagan papillarimiz, qimmat papillarimizdan bular. 65lik papillarimiz. Bular mesela 55 etib beraman kelaversiz. Bu bularimiz hammasi ina плотный etilgan nelerimizdan, Ina papillarimizdan. Garmoshka deysizmi, azizlar, mitchigillimi? Qimmatlisi bu, yaxshisi, yani Yaxshi 17-15liklarimiz emas. Bular Ava. o'zi 40-35 sotib turganlarimiz. Ava. Xohlaganingizni 25 etib beramiz. Ina. O 25 ming so'mdan, Bulardan azizlar. Готовый двойка lar chiqadi ina bulardan. Ava, двойка liklar. Двойка liklar ina. Necha so'm bo'ldi bular? Biz bularni hammasini yana 25 etib. O, bularni ham 25 ga qo'ydingiz. Zo'r. 35liklar bular. Ina. Ava. Bular ham плотный dan bular ina. Ajoyib ina. Zo'r, azizlar, ishida arzon ekan, ham sifatli, ham ko'rinishli, модный narsalar, trenddagi materiallar ishida ekan. Однотонный lar necha bo'ldi? Однотонный larimiz ham ina bulardan 30 etib beramiz, 45 etib atlaslarimiz ina bular ham sultonlarimiz ham ina 50 dan etib beramiz ina hammasini. Bunda ina toza chiqqan nelarimizdan bor ina. Bularni готовый bo'lib chiqadi. Ava. Bular ina 70-65 sotganmiz, Ava. 55 etib beraman kelaversiz. 55 etib beradilar ekan shu Ina. metrajni, azizlar. Tayyorgina Tayyorgina ko'ylak etib, готовый o'xshatib tiktiriladi bularni. Gullari dim yarashiqlar tip. Usti однотонный, pastini aynasi tushadi. Двойка etsam xushro'y chiqadi. Ko'ylak ishdan ham. Aziz Toza chiqqanlari shular. Azizlar, tovar ko'p bu yerda. Ina enordan, enorlardan deysizmi ina. Bularni ham aytib beravering, bularni bahosini. Bularni ham kelaversizlar, arzon etib beramiz. Ina har xil ina toplarimiz hammasidan bor. To'ychilarimizga. Bularni olaydi, poplinmi bu? Bular Leonlar deb Leonlarmi? aytiladi. Bular Leonlarni arzon etib beramiz ina. Leonlar ham arzon bahoda. Arzon 20 so'mdan etib beramiz. Yaxshi Leonlar bular. Ajoyib. Arzon 10lik Leonlar emas. Asa azizlar, ish magaziniga taklif etaman, kelaverasizlar. Kanalimiz a'zolarini, obunachilarimizga arzon etib beradilar. Kelaveringlar. Sog' bo'ling, savdongizni bersin. Rahmat. Azizlar, o'zingizni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Yana novlarni ko'rsating, shular haqida. Yana metraj olaman, metrli narsa olaman deb o'tirgan donishlaringizga shu videoni uzatib qo'ysangizlar, hamma uchun manfaatli bo'ladi. Sog' bo'lasiz, joningiz sog' bo'lsin.